kecha mani degan voy mani qadrdonlarim qadrdonlarim omad kelsa oldimda <laughs> sal yiqilsam ortimdan sindi ukaxonim degan voy mani i akaxonlarim biz hali sinmadik biz hali o'lmadik voy mani qulachimni poylab yurgan oldindan rejalar qilgan o'zini yaman ben de bir Vay mene Tüket tayları Biz halı sinmedik Biz halı ölmedik Vay mene Tüket assalomu alaykum vatandoshlar yurtdoshlar hammalaringizga sihat salomatlik tilaymiz allohim subhan ulo saqlasin voy mani akaxonlarim degan ashula kimga tegishli kim aytgan qayerdan topsak bo'ladi degan savollar juda judayam ko'p berilyapti bu ashulani muallifi o'zimman she'ri ham ohangi ham o'zimga tegishli xudoyim xayrli qilsin ilohim hozir karantinligi uchun sabr qilib turibmiz lekin bu ashulani mpri variantini ham klipini ham qilib klip. sizlarga taqdim qilish niyatimiz bor xudo xohlasa e'tibor uchun joninglar omon bo'lsin salomat bo'linglar allohim o'z panohida barchamizni saqlasin ijoddamiz inshaalloh sizlar uchun